Assalomu alaykum, do'stlar, sizlar bilan men Barun. Salomlashib qo'y, Gold. Hammaga salom, do'stlar. Bugun sizlar bilan Gold. Albatta, do'stlar. I? Meni qamab qo'ydingizmi? Aka? Aka? Lekin buni Ha, to'g'ri, bir umrga qildim. Endi men chiqib ketolmaysan. Tabriklayman. Nimaga aytaymi? Nimaga aytaymi? Nimaga? Chunki sen o'tgan videoda, esingda bo'lsa, men bilan survival qilding. Survivalda bo'lsa, mani mazgimni qotirib o'lib qo'ygansan chiqoqqa o'xshab. Shuning uchun seni bu yerga qamab qo'ydim. Bu yerdan chiqish deyarli ilojsiz. Kim ko'rgan bo'lsa, bu qamoqxonadan men oldin qochganman va unda egasi anu robot edi. Bu safar esa egasi menman, chunki men robotni o'ldirdim. Endi bo'lsa bu yerdan chiqib ketish navbati seniki. Xo'sh, chiqib ketish Menikimi? qo'lingdan keladimi? Albatta. Qo'limdan kelsa kerak. Da, qo'lingdan keladi deb o'ylamayman, chunki men bu yerdan hattoki deyarli iloji yo'q bu yerda chiqib ketishda. Do'stlar, kim ko'rgan bo'lsa, eshitmayapti menimcha. Kim ko'rgan bo'lsa, mana bu joyda men mana bu ikkita obsidian bor edi. O'shaning uchun men chiqib keta olmadim, narsa qo'yib, shu payt chichib qo'yganman. Ana shunga bu safar obsidian tashladim, mana kuchli кирка bilan. Chiqib keta olasanmi? Ey, alo, bot. Bo'p, senga erta yordam beraman. Qanaqani aytaymi? Qanaqa? Ha, hozir ko'rsataman, mana shu kutib tur, okey? Tegma fakelga. Olib qo'yaman baribir fakelda. O'zi fakel qilib o'zi nimadir qilmoqchi edi u. Так, qayda edi? I? Unutibman. Hozir kelaman, sabr qilib tur, tushundingmi? Men baribir mana topdim, mana. Mana bu knopka sanga. Qanday chiqishdi o'zing topib. Sindiraymi, nima o'zgardi? Man tushunay senga, ma. Ol, tugma sanga. Nima qilishni o'zing bil bor. Bir лох san sen. A, o'laman. Ey, o'lma, o'lma. O'laman. O'lib qolish mumkin emas. O'lsang botsan. O'lgan bot. O'lmadim. Ot tashlayman, qo'ling ko'tar. Qo'l. Qanday o'tolmayman? O'taolaman, men sen ko'rib turibman, mana. Bitta qachon degan o'lasan. Qillar joning ketdi. Qolsan bo'ldi, o'lasan. Давай, chiqish yo'lini top, давай. Да ну, давай, bos, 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 bos. Qayerga chiqmoqchisan? Ayt. Ayt, qanday chiqmoqchisan? Nak, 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 nak. Bir ayni yoqib ko'raymi, ayni. Qani, yonchi. Ay, iltimos, mani yana yo'q, iltimos, ukangga yordam bermaslikka yordam beraman. Iltimos, yordam. O'chir ovozingni, iltimos. Sen meni qiynagansan. Men esa seni basharangga urib olganman. Beter, nima qilmoqchisan endi? Nima o'zgaryapti? Ijtimoiy xila olmayapsan. Bu qamoqxona qanday bilasanmi? Bu yer o'lim qamoqxonasi deyiladi, ukaginam. Ma, but. Shunga ham aqli yetmaydi, shunga ham aqli yetmaydi. Umuman sen лох san, tushundingmi? Ma. Buyoqqa, ma. Qoch. Agar do'stlar bilmasanglar, men ustimdagi броня men bu o'yindagi eng kuchli броня. To'g'ri, bu eski versiyadagi, lekin mening ustimdagi броня haqiqatdan super. Kim agar bilsa Minecraft tushunadi. Mana buni qaranglar. Просто o'qib chiqinglar nima qo'yilganini. Nima esdan chiqib ketadi, shuni ham aytib olinglar esdan. Topdingmi, bot? Yo'q. Shuni topolmadingmi? Nahotki? Bir narsa aytaymi senga? Iloji bor tugmani qo'yib bosib ko'rishga harakat qil. Qayerdadir sirli tugma bor va buni sen topishing mumkin. Лох. Men ham shuni o'ylayotgandim.